O'zbekiston Sog'liqni saqlash vazirligi matbuot xizmatining bergan ma'lumotlariga ko'ra, respublikamizda koronavirus infeksiyasi bilan bog'liq holatlarning umumiy soni 2181 taga yetgan. Bugun yana 86 kishi kasallikdan butkul xalos bo'ldi va sog'ayganlar 1405 kishiga yetdi. Virus shu kunga qadar 10 kishini hayotdan olib ketgan. Hozirda 766 kishi davolanishni davom ettirmoqda. Sağlıklı Saklaş Vazirliği takdim etken malumatki göre hazırki payda Respublika hudutları da 10 nefer bemarının akvalını ağır, 1 nefer bemarının akvalını ise öte ağır deyip bakalı yaptı. Bugün Navoiy vilayatida koronavirus kasalligiga chalingan oxirgi bemor reabilitatsiya markaziga o'tkazildi. Shunday qilib respublika bo'yicha 3ta hududda Qashqadaryo, Jizzax, Navoiy viloyatlarida koronavirus kasalligiga chalingan bemorlar qolmadi. Hurmatli yurtdoshlar, hozir respublika bo'yicha 56 mingdan ko'proq fuqarolarimiz karantinda bo'lib turibdi. Ulardan olingan namunalar muntazam laboratoriyalarga yuborilib, virusologik usulda tekshirilyapti. Yurtimizda koronavirus bilan bog'liq vaziyat ijobiy tomonga o'zgarib bormoqda, biroq pandemiyaga qarshi kurash bir lahza ham to'xtatilmadi. Bu avvalo odamlarimiz, aholimizning sog'lig'i, hayoti bilan bog'liq o'ta muhim masaladir. Shunday ekan, hozirgi epidemiologik vaziyatda hushyorlikni unutmagan holda har birimiz kundalik yumushlarimizni xavfsizlik va sanitariya qoidalariga to'la amal qilgan holda davom ettirishimiz zarur bo'ladi. Yurtimiz tibbiyot xodimlarining bahamjihat bo'lib koronavirus infeksiyasiga chalingan bemorlarning shifo topishi uchun astoydil kurashayotgani tufayli bugun kasallikdan butunlay sog'ayib, yorug' yuz bilan oilasi, yaqinlari bag'riga qaytish baxtiga muyassar bo'layotganlar safi kun sayin ortib bormoqda. Darddan forog' bo'lgan bir guruh yurtdoshlarimiz shifoxonalardan tantanali kuzatildi. Poytaxtimizdagi epidemiologiya, mikrobiologiya va yuqumli kasalliklar ilmiy tekshirish instituti klinikasi. Sog'ayganlarni kuzatishga shay turgan shifokorlar ko'nglida xotirjamlik. Sog'liqning bahosini quvonch bilan ushbu shifoxonani tark etayotgan yurtdoshlarimiz yaxshi anglashadi. Tuzalgan 6 nafar ham yurtimiz muloqot orqali kasallik yuqtirib olishini tasavvur ham qilmagan bo'lsa kerak. 2 nafari Rossiya davlatidan kelgan va karantinga olingan. Koronavirus aniqlangach, klinikaga yotqizilgan. Bemorlarning 6 nafari erkak, 2 nafari ayol. Ular orasida eng yoshi kattasi 58 bo'lsa, eng yoshi kichigi 10 yoshda. Bizda oilada hammaga yo'qda. Oyim ishxonasidan chiqdi va oyim orqali hammaga yo'qda, ya'ni 5 kishi edi, 5 kishining hammasi yo'qda. Hammamiz shu yoqqa kelib yotqizildi. Hamma birim ketin chiqib ketdi, oxiri men qolib ketdim. Bir oy bo'ldi kelganimga. Mana bugun javoblar yaxshi chiqib, bolnitsani xursand bo'lib tark qolmas. Doktorlarga hammasiga katta rahmat. Klinikamizda yana 9 nafar bemor sog'ayib, tuzalib oilasini bag'riga qaytardi. Boshida bu kasallik kelganda ancha og'irlari ham bo'ldi, bularning ichida yengil kechganlari ham bo'ldi. Barcha tibbiyot xodimlari o'z qo'lidan kelgancha hamma xizmatlarni qilishib, bu kasallikni yengishga harakat qildik. Kasallik vaqti kelganda bizga dalda bo'ldi, bir vaqti kelganda biz bularga dalda bo'ldik. Ushbu virusni yenggan sportchi qizning aytishicha, salomatligining tezda tiklanishiga sabab doim jismoniy mashqlar bilan shug'ullanib kelganida ekan. Shu bois ham kasallik unda yengil o'tgan. G'alaba. Bugun yana bir bor uning nashidasini ko'ryapmiz. Bu kasallik bilan kurashgan yana 6 nafar bemor Toshkent tibbiyot akademiyasi ko'p tarmoqli klinikasidan shifo topdi. Ularning davolash jarayonida juda og'ir holatlar ham kuzatildi. Nafas yetishmovchiligi, pnevmoniya belgilari kuzatilib, tasdiqlangan standartlar bo'yicha davo muolajalari amalga oshirildi va natijada bemorlar to'liq sog'ayib, reabilitatsiya jarayoniga kuzatildi. Sog'ayganlarning 3 nafari Toshkent shahridan bo'lsa, qolganlari Sirdaryo, Namangan va Toshkent viloyatidan keltirilgan. Ularning 3 nafari Rossiya, Qozog'iston va Turkiyadan yurtimizga kelishgan va karantinga olingan. Kasallik aniqlangach, mazkur klinikaga yotqizilgan. Qolgan 3 nafari esa koronavirus infeksiyasiga chalinganlar bilan muloqotda bo'lib, kasallikni yuqtirib olgan. Ular Sog'liqni saqlash vazirligi mas'ullari hamrohligida navbatdagi bosqichga kuzatildi. Umid yaxshi ham u bor. Bu gal ham yoshu kattaga birdek dalda bo'ldi.
Poytaxtimizdagi virusologiya ilmiy tekshirish instituti klinikasi yana 9 nafar sog'aygan hamyurtimiz reabilitatsiya markazlariga ketish uchun tayyorlanmoqda. Zahmatli mehnatidan rahmat topayotgan shifokorlar hayajonli kuzatishga aylangan jarayonlarga birdamlikda va hamjihatlikda saf tortgan. Kutilgan insonlarning ishonchli qadamlari, ko'ngilda biroz ma'yuslik bor, ammo bular galdagi xursandchilik onlariga tutashadi. Virusologiya ilmiy tekshirish instituti klinikasidan sog'ayganlarning 7 nafari Toshkent shahridan, Buxoro va Toshkent viloyatlaridan esa 1 nafardan. Ularning 8 nafari koronavirus infeksiyasiga chalinganlar bilan muloqot orqali kasallikni yuqtirib olgan edi. 1 nafari esa Rossiyadan kelgan va karantinga olingan. Koronavirus aniqlangach, klinikaga yotqizilgan. Ular orasida eng yoshi kattasi 61, eng kichigi 9 yoshda. Ikki avlod vakillari bir nuqtada tutashdi. Demak, g'oliblik manzili. Navoiy viloyat yuqumli kasalliklar shifoxonasidan kelgan yangilik butun Navoiy viloyat xalqi uchun quvonchli bo'ldi. Viloyat yuqumli kasalliklar shifoxonasida davolanayotgan ikkinchi bemorning ham butkul sog'ayganligi haqida eshitgach, darhol u yerga yetib bordik. Virusni yenggan fuqaro shifokorlar olqish ostida reabilitatsiyaga kuzatib qo'yildi. Ne uy, ne ahvolda kelgan edim. Xudoga ming katla shukr, soppa-sog'man. Yuqumli kasalliklar shifoxonasi bo'limida mana yotib davolandik. Tuzalganlar safi kundan-kun ko'payaversin. Hech kim kasal bo'lmasin. Biz uchun kimki yaxshi duolarda bo'lsa, o'sha insonlar hammasiga rahmat aytaman. Tashkil etilgan marosimda viloyat hokimligi, sog'liqni saqlash boshqarmasi va mutasaddi idoralar xodimlari ishtirok etdi. Xavfli virus bilan kurashishda jonbozlik ko'rsatgan oq xalat sohiblariga tashakkurnomalar topshirildi. 35 kun ichida shu COVID-19 bilan chalingan bemorlarimizni yuzimiz yorug' bo'lib, to'liq sog'aygan holda reabilitatsiya bugun jo'natish kunida turibmiz biz. 21 nafar tibbiyot xodimlarimizdan birgalikda sherdan sog' salomat oilasini bag'riga qaytib borishini o'yladik. E'tirof etish kerakki, viloyatda aniqlangan kasallarning ikkalasi ham Toshkent shahridan bo'lib, ular viloyatga mehmon sifatida tashrif buyurgan edilar. Mahalliy aholining hech birida ushbu kasallik qayd etilmadi va Navoiy viloyati koronavirusdan butkul xoli hududga aylandi. Namanganda tuzalganlar soni 100 nafardan oshdi. Bu virusga qarshi kurashda puxta yondashuvning yana bir zafari. Viloyat yuqumli kasalliklar shifoxonasida davolanayotgan bemorlar orasida yana 17 nafari bu sinovni yengib o'tdi. Quvonchimda qanday qilib tasvirlab berarmayman. Birinchi kelgan holatim juda ham shukrlik holati dedim. Mana shu yerdagi tibbiyot xodimlariga chuqur minnatdorchilik bildiraman. O'zim ham shu kasbim orqali shu dardga chalindim, lekin tez kun orasida mana shu yerdagi barcha tibbiyot xodimlariga katta, kichik hammalariga rahmat aytaman. Umrlari uzoq bo'lsin. Hayotga yaxshi hayotga qaytarishdi, oilamga qaytarishdi. Rahmat hammalariga. Tuzalgan bemorlar odatdagidek reabilitatsiya markaziga kuzatildi. Bugungi ma'lumotlar esa Namanganda shifo topganlar soni 106 nafarga yetganini ko'rsatmoqda. Shu o'rinda kichik mulohaza. Biz har gal mana shu manzildan reportaj tayyorlarkanmiz, nechalab yurtdoshlarimizni quvonchlarga sherik bo'lamiz. Ular sog'lom hayot bag'riga qanchalar quvonch bilan shoshadi va yana bir tasvir e'tiborimizni tortadi. Mana shu muassasa derazasidan bemor yurtdoshlarimiz umid bilan boqishganiga ko'zimiz tushadi, nigohimiz qadaladi. Biz o'ylaymiz, niyat qilamiz. Ular ham tez fursatlarda mana shu manzilda quvonchli lahzalarda sog'lom hayot bag'riga kuzatilishadi. Farg'ona shahar yuqumli kasalliklar shifoxonasi bugunga qadar mazkur tibbiyot muassasasidan 100 ga yaqin koronavirus xastaligiga chalingan yurtdoshlarimiz sog'ayib chiqishdi. Bugun ham shunday 8 nafar vatandoshimiz shifokorlarimizning tun-u kun ko'rsatgan g'amxo'rlik va e'tiborlari tufayli yana o'z sog'liklarini tiklab olishdi. Tibbiy muolajalar xalqaro standartlar darajasida olib borildi. Sog'ayib chiqqan yurtdoshlarimiz shu kuni reabilitatsiyaga olinib, sanatoriylarga kuzatib qo'yildi. Samarqand viloyat yuqumli kasalliklar shifoxonasida yana bir bemorning tahlillari unda koronavirus infeksiyasi butkul chekinganini bildirmoqda. Shu munosabat bilan bemorga shifoxonadan chiqishga ruxsat etilib, reabilitatsiyaga olindi. Aytish kerakki, bugun shifoxona ichkarisida faoliyat olib borayotgan tibbiyot xodimlarining tuni kun qilgan mehnatlari samara bermoqda. Ma'lumotlarga tayanadigan bo'lsak, bu kasallikni yuqtirib olgan samarqandliklarning bugungi kunda tuzalganlarning soni 23 nafarni tashkil qilmoqda. Shuningdek, bundan 14 kun ilgari mazkur shifoxonaga o'z vazifalarini o'tash uchun kirgan shifokorlar ham navbat almashdi. Vrachlarimizga 25 million so'mdan, o'rta tibbiyot xodimlariga esa 15 million so'mdan ish haqlari belgilangan. Biz hozir mana shuni sertifikatlarni tantanalar ravishda topshiramiz va ularni maxsus hisob raqamlariga ushbu pul
borib tushadi. Bugunda o'zida. Maxsus kiyimlar, himoya vositalari ularga bir qancha noqulayliklar tug'dirayotgan bo'lishi mumkin. Ammo gap bunda emas. Vazifasini bajarish birinchi galda bemorlarning salomatligini yaxshilash ularning bosh maqsadi. Sizga tasanno, sizga rahmat, aziz shifokorlar. Albatta, bu yutuqlar zamirida matonatli shifokorlarimizning zahmatli mehnati bor. Epidemiologiya, mikrobiologiya va yuqumli kasalliklar ilmiy tekshirish institutida koronavirusga qarshi kurashda fidoiylik ko'rsatgan shifokorlar o'z hamkasblari bilan o'rin almashdi. 22 nafar shifokor, ta'bir joiz bo'lsa, salomatligimiz posbonlari. Ayni paytda aynan ular COVID-19 infeksiyasi bilan kasallangan yurtdoshlarimizga har jihatdan dalda bo'lyaptilar. Epidemiologiya, mikrobiologiya va yuqumli kasalliklar ilmiy tekshirish institutida koronavirusga qarshi kurashayotgan shifokorlarning yana bir guruhi o'rin almashdi. Tojdor virusning bu zarbasi yosh u kattani saralab o'tirmadi. Vaqtida ko'rsatilgan yordam va davolashning eng to'g'ri yondashuvi bois tibbiyot muassasasida shu kungacha jami 108 nafar bemor butunlay sog'aydi. Turli shifo maskanlaridan jalb etilib 14 kunlik xizmat vazifasini bajargan 5 nafar mutaxassis hamda kuni tunga ulab 2 smenada faoliyat yuritgan rentgenolog va pulmonolog bugun Qibray tumanida joylashgan Umid Gulshani sanatoriyasiga kuzatildi. 14 kunlik reabilitatsiyadan so'ng ular yana oilasi, yaqinlari bag'riga qaytishadi. Shifoxonada pulmonolog sifatida faoliyat ko'rsatdim. Shu 2 smenada ishlagan vaqtim davomida juda og'ir bemorlarga duch kelishimizga to'g'ri keldi. Bu bemorlar birinchi kelganda qalbida umidsizlik, ko'zlarida yosh ko'rganingizdan keyin o'zingiz ham biroz sarosimaga tushgandek bo'lasiz, chunki bu kasallik hammamiz uchun yangilik. Shuning uchun ularni nafaqat tibbiy tarafdan, balki ruhan qo'llab-quvvatlab, ularni ko'zlariga, qalbiga najot bag'ishlab harakat qildik shu bemorlarni og'ir depressiv holatdan olib chiqishga, ularni og'ir pnevmoniya holatlaridan olib chiqishga. Albatta, bu birgina mana pulmonologga mehnat emas, bu butun jamoani sa'y-harakati deb hisoblayman. Bugungi kunda juda ham xursandman, sababi kelgan vaqtimda ikkita bemorimiz juda ham og'ir edi, sun'iy o'pka ventilyatsiya fon dedi. Hozirda ikkita bemorni ham sun'iy o'pka ventilyatsiya fonidan chiqdi. Bemorlar mustaqil yurib, mustaqil ovqatlanadigan darajaga yetib keldi va xalqimizga shunaqa mehnatimiz singanidan xursandman. Biz bu yerda nafaqat O'zbekiston, balki dunyo bilan onlayn muloqotda bo'ldik. Jumladan har kuni Germaniya bilan, Koreya bilan, Xitoy mutaxassislari bilan maslahatlashgan holda bemorlarni shifo topishiga sababchi bo'ldik. Oldinda yana 82 nafar bemor. Bu tinimsiz zahmatlar evaziga xasta insonlarni sog'lom hayotga qaytarish degani. Tibbiyot xodimlarining malakasi, zehni, bor kuch g'ayrati endi shunga qaratiladi.